Hello, hammaga salom, sizlar bilan men Hipnoz, yonida o'zi Behnoy. Bugungi videomizda biz The Sleeping Tower 5 o'ynaymiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar va qo'ng'iroq tili esidan chiqmasin. Bu esa O'zi Behnoy degan YouTube Play kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Ular king? Ular king ekan. King bo'lmay nima bo'ladi? Ya'ni u Kung Fu Panda bo'lmaydi-ku. U! Voy, bola kirib bo'lmadi o'tga. Uy! Men hozir kiraman. Bola, men shu o'yinni o'ynaganman desam ham, mana orqangdaman. O'zbekni orqangdaman. Bo'ldi, yaxshi. Pastga sakir. Ha, bo'ldi. Mana sama. Bombardiro. Krokodilo. Bolalar, obuna va like bosib qo'yinglar, iltimos. So'ng bola, buning labirintlisi bor. Ko'zingdan chaqmoq otib turibdi bizda. Ne? Ne? Ikkinchisine ketdikmi? O'zim hammasini olib qo'ydim. Yana bor buni labirintlisi. Hozir men nerdan chiqdim, ha? To'rdanmi? Qani, to'xta, men ham boray men. Mana kel. Nerda qani? Hozir bizlar shuradan olmasak ki. Mana ki. Hmm? Oh my God. Oh my Mana ki. God. Mana bu yoqqa, izga qayt. Mana tepaga, ana ichki yo'l. Oho. Yo'q, orqa bor. To'g'riga ketaverasan. Endi buni yo'q. He. Bo'ldi. Ana trollning beti turibdi. Trollning beti turibdi. Ana yerda parol deb turibdi. Biza bolalar. Mana hozir ana bolalar, hozir biza shu tepada o'tgandan keyin bolalar shu beg'alarni kutaman deb meni olib ketdi. Tolpa olib ketdi. Tolpa deb. Oh, sen nima aytmading? What? Nima qilib? Bola beg'imni asabi chiqsa shunaqa qilaveradi. Deb bola. Bu yerda nima? Bola hozir biza Aleyküm. o'ylanish kerak emas. Men bilan yursang bilasan. Men hozir bu yoqqa bordim, birov meni urib tushiradi. Mana aytmay. Bolalar, Sleeping Tower. Hop. Oh yeah, ma yo. Yana o'tga. Voy, bolalar sizlar ana nega? Vol habishli joyidan o'xshamadi. Nima bu? Nima to'g'ri? Yo'q. Bir kod bo'lishi kerak, obunachilar. Wow. Hozir bu yerlarda kod bo'lishi mumkin. Nima endi kod? Told kill freeze admin shop the code giant rainbow giant giant slip giant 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 giant. Yema. Yema. E? Emo tushib ketdi bolalar. Emo? Emo degan silab. U meni silab etdi. E? Qayerdasan? Tushib ketdingmi? Yo'q, men. Hali beri shu yerdamiz. Wow, o'yla. Nima 5 bo'lsa 5 5 5 chiqadi. 5? 5. Yoziladi. 5 5 5 enter. Ob, men ozroq qoldi, yetishma, qara yuqoriga. Nima bu? Yo, ko'p bu. Sen mana yoqqa chiqsang ko'p bo'ladi, oz bo'ladi. Ignorant degan bu. Bilmayman, bilmayman. Önünde bir akıl var ekan qurib. Men korishni keldim bolalar. O'zi oz qoldi. Voy, voy bolalar. Tepaga qarab u blok yuradi shuni yem olib meni olib yuribdi. Ne bo'lishi mumkin? Tut. Jahlim chiqib ketyapti. Nima bu? Bolalar, shu videoni qaytadan qo'yib beraman. Bu artefaktning so'ylaganmi? Rostdanmi? Yolg'ondan so'ylamayman-ku. Ko'tmang o'ynashdim. Qani? O'ynab aytdim, hazillashdim. Bu yerda я тупой deb qo'yibman, nima deb turibdi? Я в тебе. Я тебя люблю. Bolalar, men Robloxda o'ynaganimga 7 yildan beri o'ynayman. Rostdan neri kulgili? Voy, тупой. Joylarni nima? Bunaqa. Ey! Seni besharangga Nima? uraman. U! Bolalar nima qil... Ha. Tushib ketdi. Bolalar hozir 5 1 daqiqa bo'ldi. Buni Qotib qolay. ko'rinichi, to'xta, buni to'g'ri narsa bor ekan. Oo! Ay, xato o'ylab qoldim. Oo! Hayotni bersin to. Ya, Topdingmi? ya labirint qani? Ya labirint. Pastda hech yo'la ko'rsatmadi uni. To'xta. Labirintda bir Bolalar tushib ketyapti. Nima deyapti? Biz ham ketaveramiz. Seni ko'rsatmagan bo'lsa, boshqa yerimda bo'lishi mumkin. Hayatta bilmayacak. Kamon o'g'il ketsa-da, uni uyidan javob berib. Bolalar, men ozgina qoldi yetishimga desa yo'q, ko'p ekan. Bu yerda troll bo'lmasa Oryoga o'xshaydi. Yana shu yerga keldim. Senmi? Bolalar, hozir 1 daqiqa kutib turinglar. Chiqib ketmanglar. Bolalar, buning jani jahli chiqib ketdi, joni chiqib ketdi. Deyapman-ku. Qani, let's go. To'xta, qo'llarda olaman, ey. Bolalar, qo'lda olaman deguncha men winner olaman. Winner degani yutdik degani. To'g'rimi? Noto'g'rimi? Noto'g'ri deganlar like bosamiz. Bolalar, albatta hazil. Albatta hazil. Nima qilyapti bu? Tushib ketdim deb tirjaymi? Секретный yozilmochoq. Секретный yozilmochoq. Rostdan mana секретный yozilmochoq. Hech narsasi yo'q lekin. 100 удар. 100 dona удар ga 100 ming so'm beradi. Rostdan berdimi? Evet. 100 удар men 0 удар. Kesin 100 marta uraman. Balki yuqoridan bormi? Nasıl? Voy qiz. Eng kami bu yerda 100 ekan. 100 yoshga kiring deyman obunachilar. Rasmi shuni. Qichima tiyib ketdi. Qichima tiyib ketdi. Oo! Bolalar, biza уже Vah, troll bo'lgan. Ey, tima! Tima! Nechun tiyasan? Amerika ham tushib ketdi. What? O seni chaqmoq bo'lib turibsan kallangga. Kallamga qo'ya qo'ydim. Mana nima debdi? Bolalar, bu like necha like jiynashini YouTube Play'dan so'raymiz. YouTube Play necha like jiynasin? Nima? Bolalar, ana ko'rdinglarmi? Shuning uchun YouTube Play aytganda qilinglar, biroq YouTube Play kanaliga obuna bo'lib qo'yish kerak, a, to'g'rimi? Shuda shu. Bolalar yuzingizni ko'rsataymi desang o'ynadim. Shunaqa qilik desang, sizlar ko'p ona obuna yig'ib bersanglar, sizlarga ko'p video chiqaramiz, ham yuzimizni ko'rsatamiz, ham o'lib ketamiz. Uzr, uzr bola, uzr. Uzring qabul qiling. Ochildi, ochildi. Yo'q, yo'q. Voy bolalar, bu ochildi, ochildi. Adar. Bo'ldi. Ya. Ona qiz ochacak. Bilmaydi ekan parvon. Nasıl? Bolalar kirishdi e'tibor beringlar. Desa bu Yo'q, bola. Bilaman, choq choq beraman. Shuning uchun o'ndan ham obunachi kelsa, o. Yilama, yilama bola. Ey ulan nima? Qo'lim o'lib ketmaymi? Yo'qolib ketami? Qo'lim o'lib ketdi. Yurasan bolaga. Bolalar. Bolalar. Bola Instagramda ko'rdimda kanaldan o'ltirib qo'yibdi. Obuna bo'lganga 100 deb qo'yibdi. So'ng yana videoni olib qotirib qo'yibdi. 100 obuna bo'lganga 100 ming beraman degandi. Mol kallalar. Qaranglar, 100 odamni odam pul bersa, obuna bo'lsa, o'l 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 bo'lmaydi. O enerji juda sekretli bor ekan. Oy, ikki marta. Ochildi. Boygo'y degan bor ekan. Gipnoz. To'xta, italab ko'ring, kirib ketasan ekan. Ey tupoy, meni bu yoqqa italadi. Seni Ey, i po'qmi, i go'qmi, i bobikmi kim, bobikmi kim bu? O bobik bola yana olib tashlasa bobikka chiqib kiradi. Ey, i bobik, o'zingizni YouTube'dan ko'rib qolmang. Bobik, bobik, bobik. Bobik, o, otilib ketdi Sen bobik. Bobik deguncha biz sekretni topdik. Bobik, bobik. Скажите, joyini qalay bobik? Bolalar bobik bo'ldi. Bobik deb qo'yibdi. Azondan kechgacha telefon o'ynaysan, ondan ko'p подписчик yig'maysan. To'g'rida bolalar, to'g'rimi? Sizlarga 1, 2, 3 soatlab yo 12 soatlab telefon o'ynab подписчик ko'paytirib beringlarda. To'g'ri gap-a? Bilinman degan. Yana ko'rdinglarmi bola shu. Sizlar obuna bo'lgansizlarda. Qaranglar. Nima dedi? Teleportatsiya bilan. Ha, mana Bobik yuribdi. O, mana o, bo'ldi. Buni otilib o'tdi. Maymun sakrayapti bu yoqdan beri bolalar. O! Ma o'xshab meni ham shunday. Trolljanmi kim? Trollmi? Bankskiy degan kirdi, yo'q bo'lib ketdi. Bolalar kommentariyaga yozinglar. Endigi videoda qanaqa o'yin o'ynaylik? Hozir bu YouTube Play aytgan o'yini. Slap Tower'dagi. Keyingida yo Brookhaven yo nima bo'lishi mumkin? Bu yerda blok bormi o'zi? Ko'ch. Please subscribe deydi-ku. Please obuna bo'l deganda obuna bo'ling. Тут men bo'lishim mumkin, yo ochiq bo'ling. Bolalar, shuning uchun Telefonimda bir zo'r narsa chiqib qolsa, ajab ko'rataman. Aytaymi? Voy, hali ko'p yurishimiz qiyin. Telefoningiz 15 quvvati bor deb qo'yibdi. 15 quvvat bo'lsa, masalan, yakunlayveraylik videoni. Bolalar, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Yetmadi, yetmadi. Yetti va hozir sizning telefoningizda zaryad yo'q qolsa, videolar va